Ko'pchilikning talab va istaklariga qarab, endi ya'ni birinchi va ikkinchi daraja uchun harakat qilayotganlar, ya'ni endi topikka kirib kelganlar uchun darslik, ya'ni qanday qilib birinchi va ikkinchi daraja olish mumkin, ya'ni 1 va 2 ko'plarni. Bu aynan endi kirib kelgan yoki boshlang'ich darajada o'qiyotgan o'quvchilarni qiynab kelayotgan savol. Chunki bilamizki, 2 daraja bilan ko'pchilik kasbiy ta'limga ketish imkoniyati bor. Shuning uchun ham ko'pchilikda birinchi missiya bu 2 daraja olish bo'ladi. Keling qisqacha to'xtalamiz. Birinchi navbatda kitoblar ro'yxati muhim biz uchun, ya'ni qanday kitoblardan foydalanishimiz kerak. Birinchi e'tibor berishimiz kerak bo'lgan narsa bu darslik kitob. Ya'ni siz qanaqadir darslik kitobni yakunlagan bo'lishingiz kerak. Aynan bitta farqi yo'q. Chunki biz bilamizki, koreys tilida juda ham ko'p har xil darslik kitoblar bor. Soultay bo'lishi mumkin, Cheiminen Hangugo bo'lishi mumkin. Farqi yo'q. Siz boshlang'ich darajaga mo'ljallangan qaysidir kitobni yakunlagan bo'lishingiz kerak. Darslik yoki alohida so'z yod olish, ya'ni ikkinchi qismda ko'rayotganingizdek, so'z urg'u berilyapti. Darslikda yetarli so'zlar bazasi bo'lsa, o'shani o'zi yetadi. Agar kamlik qilgan bo'lsa, alohida shu topik 1 uchun mo'ljallangan so'zlar bor kitobi, o'shandan ham yodlasangiz bo'ladi. Agar sizni darsligingizda so'zlar jamlanmasi kam bo'lsa, buni tavsiya qilaman. Endi siz darslik kitobni yakunladingiz, so'z bo'ligingiz bor, endi 3-bob test kitob. Ya'ni aynan topik 1 uchun mo'ljallangan test kitobi chiqartirib sotib olasiz va o'sha kitobda berilgan 10 tami, 5 tami testmi, o'sha testlarning ustida ishlaysiz. Ya'ni o'zingizni darajangizga moslashtirib, ketma-ketlikda 1 dan 70 gacha, 1 dan 70 gacha ilki titki qismlarini o'rganib chiqasiz. 4-da esga tushgan testlar. Ya'ni esga tushgan testlar, ya'ni topikda shu paytgacha bo'lgan topik imtihonidagi savollarni o'rganib chiqishingiz kerak. 5-da esa eshitish qobiliyatini oshirish. Chunki ko'pchilikda aynan shu titki qobiliyati past bo'ladi. Lekin ilkiga qaraganda titki imkoniyati kattaroq. Ko'pchilik titkidan ko'p ball olsa bo'ladi ilkiga qaraganda. Faqat ozgina ishlab mahoratni oshirish kerak. Tayyorgarlik qismiga ham yetib keldik. Birinchi bo'lib aytganimizdek boshlang'ich darajani yakunlash. Endi men o'zim o'qiyotgan kitob bu Soultay Hangugo kitobi hisoblanadigan bo'lsak, boshlang'ich darajani yakunlash uchun 1A, 1B, 2A, 2B 4 ta kitob yakunlash kerak bo'ladi. Shu 4 ta kitobni yakunlagandan keyin so'z darajasini oshirish. So'z darajasi o'zi menimcha shu 4 ta kitobda yetarli. Ancha-muncha aynan topikda tushadigan so'zlar bor. Agar kam bo'lganida qo'shimcha yoniga so'zlardan foydalanishimiz mumkin edi. 3-si test kitobdan daraja ketma-ketligida test bajarish. Ya'ni men o'zim o'quvchilarga birdan boshlab 70 gacha test ishlattirmayman. Asta-sekin darajaga moslashtirib, misol uchun birinchi 31 dan 33 gacha bo'lgan savolni o'rganib, birinchi testdagi 31, 32, 33 savolni ishlaydi. Keyin ikkinchi testdagi 31, 32, 33, ya'ni 10 ta testda 31 dan 33 gacha bo'lgan savollarni ishlab chiqadi. Keyingisi etapma-etap, zinama-zina darajasiga moslashtirib olib ketgan yaxshi. Agar 1 dan 70 gacha birdan ishlaydigan bo'lsa, agar o'quvchi qiynalib qolishi mumkin. Shuning uchun birinchi navbatda shu ish qilishni tavsiya beraman. Eski testlarni mock test sifatida bajarib, ballarni nazorat qilish. Ya'ni siz 3-punktda aytilgan test kitobni yakunladingiz, ya'ni 70 gacha bo'lgan strategiyani o'rgandingiz, yangi so'zlar chiqdi, yodib oldingiz. Endi esga tushgan testlarni mock test sifatida ishlab ko'rib, bahoingizni, ya'ni tushayotgan ballaringizni nazorat qilib borsangiz bo'ladi. Umumiy hisobda bir 8 tacha test bor deb aytsak, 8 ta testni uje 5 tadan keyin uje ancha moslashasiz 70 talik testga. Iloji boricha 10 taga yaqin test ishlashni tavsiya qilaman oxirgi 1 oy 2 oy ichida analiz tahlillarini. Va 5-si kunlik titki uchun mashq qilish. Endi kirib kelganlarda ko'pincha titkida muammolar bo'ladi. Kamroq shug'ullanadi, kamroq yod olishadi, kamroq eshitishadi. Shuni hisobiga tushunish qobiliyati pastroq bo'ladi. Matnni o'qisa tushunadi, lekin eshitsa tushunmay qoladi. Buni oldini olish uchun xohlang topikdagi testlar yoki
shu darslikdagi titkilarni ko'rsatma bo'yicha ketma-ketlikda oshirib borishingiz kerak bo'ladi. Shu ketma-ketlikni yakunlaysiz va bizda o'zi boshida aytilgandek, bu yerda boshqa narsaga urg'u berish shart emas, faqat test ishlaysiz. Keyin oxirgi 1 oy 2 oyda, ayniqsa 1 oy 2 oyda siz darslik emas, test ishlashingiz kerak. Agar siz Solute yoki boshqa kitob darsliklarni ochib vaqt o'tkazadigan bo'lsangiz, ancha-muncha testdan qolib ketasiz. Oxirgi 1 oy 2 oy to'liq testga o'tirishingiz kerak. Test bilan ishlab, analiz tahlil qilib borishingiz kerak bo'ladi. Yangi chiqqan so'zlarni yod olasiz, yangi chiqqan grammatikalarni yod olasiz, shu ketma-ketlikda amalga oshirsangiz bo'ladi. Bor yo'g'i shu etap. Ya'ni bundan oldingi etapimizni ko'rdingiz va mana 5 ta tartib bo'yicha tayyorgarlik ko'rish kursi berildi. Yana qanaqadir savollar bo'lsa yozib qoldiringlar. Bu aynan topik 1 va 2 ga olish uchun maslahatlar edi. So'zlarni yodlashinglar kerak. Topik 1 da eng muhimi so'z deb bilaman. So'z qancha ko'p yodlasangiz, shuncha javob topishingiz osonroq bo'ladi. To'g'ri, oxirgi savollarda grammatikaga urg'u qaratilgan, lekin baribir so'z bilmasangiz, to'g'ri javob topish ehtimoli pastroq bo'ladi. Shuning uchun ko'proq so'z yodlayvering. Darslikdan chiqqan so'zlar, undan tashqari yana boshlang'ich darajaga mo'ljallangan so'zlarni yodlab qo'ysangiz bo'ladi. Topik 1 va 2 daraja olish uchun bo'lgan taklif, maslahatlarim shulardan iborat edi. Yana qanaqadir qiziqtirgan savollar bo'lsa, izohlarda yozib qoldiring. Qo'ldan kelgancha yordam berishga harakat qilamiz. Hammaga rahmat.